Hozir Olmazor tumanida sodir bo'lgan yana bir hodisa haqida gapirmoqchimiz. Afsuski, u ta'lim jarayonlari bilan bog'liq emas. Tasvirlarda o'zingiz ko'rib turibsiz nima bo'layotganini. Olmazor tumanidagi Chuqursoy mahallasida, demak, tunda niqob taqib xonadonga kirganlar aniqlangan. Bular videoga tushib qolishgan. Uy egasini do'pposlashgan, xullas uning uyiga katta miqdordagi pul olib kirilganini ular bilishgan, kuzatib turgan edi. O'zi pulni ko'chada olmoqchi edik, ulgurmay uyga kirdik, deydi o'g'rilardan biri. Hozir shu haqda gapiramiz. 27 avgust kuni Olmazor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, tungi soat 12:30larda 5 nafar shaxs yuzlariga niqob taqqan holda Chuqursoy ko'chasida joylashgan xonadonlarning biriga bostirib kirishgan. Uy sohibi 1975-yilda tug'ilgan Abdulazizga tan jarohati yetkazishgan. Ular xonadondan katta miqdordagi pullarni olib voqea joyidan yashirinishgan. Surishtiruv ishlari olib borildi. Joyga chiqilib, voqea joyi atrofidagi kuzatuv kameralari, voqea joyi, shuningdek, fuqaro jabrlanuvchi Sulaymonov Abdulazizning yaqin qo'shnilari o'rganildi. Holat yuzasidan dastlabki tergov jarayonida ushbu holatni sodir etganlikda 5 nafar shaxslar qo'lga olingan, ya'ni Shuhrat Usmonjon, Shonur Muhammad, Sardor, Komiljon ismli shaxslar qo'lga olingan bo'lib, ayblanuvchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 4-chi qismi A bandi bilan ayblov e'lon qilinib, ehtiyot chora tariqasida qamoqqa olish qo'llanilgan. 26-kechasi 27-ga soat 12-12 atroflarida Fozil tashlab ketdi sanab qo'ygan deb. Shundan keyin bir 10-15 minutdan keyin 5 notanish shaxs kirib, qo'llarida pichoq, dubinka naqa bilan kirib, bittasi kelib, mana bo'g'ib oldi. Bo'g'ib, qolganlari bittasi etdi, pullarni oldi. Uchtasi pullarni olib, keyin ostatkasini bittasi oldi-da, keyin urib tepib chiqib ketishdi keyin. Men uni orqasidan chiqdim, chiqsam, Zodat Spark mashinasini ko'rdim men. Uy ichida bir kishi pul sanab o'tirganini ko'rdim, keyin taxta bilan urdim, keyin chiqib ketdi. Pullarni yig'ishtirdi, chiqib ketdi. Mana qo'limda pichoq bor edi, men pulni ko'rib, pichoq pullarni yig'ishtirishga tushdim. Mashinaga chiqdi, zavat qilib turdi, ishda yugurib chiqib ketdim birinchi bo'lib. Chaqatovdan keyin hammasini pulini bo'lishdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasining ma'lumotiga ko'ra, mazkur pullarni xonadon egasiga, ya'ni 1975-yilda tug'ilgan Abdulazizga uning tanishi 1974-yilda tug'ilgan Fozil ismli shaxs sanab berish va saqlab turish maqsadida olib kelib bergan. Tijoratchilarning puli biznesmenlarniki, ko'pchilik biznesmenlar o'sha menga bittasini taniganim olib kelib berishadi menga. Men o'zim olib kelaman. Apparat bor, pul sanaydigan, sanaymizni. Biz yaxshisini yomonini ajratamiz, eskisini ajratamiz, yirtig'ini ajratamiz. Kimdir temir sotadi, misol uchun, например, kimdir yana nimadir sotadi. Endi kimdir Xitoy bilan tirichilik qiladi, boshqa bilan. U joyi birov bilishdan ham xabarim yo'q, deyman. Hech kimga ko'rsatmaganman. Oradan 10 minut o'tdi-da o'tgan bo'lsa, 12 minut o'tgandir, endi точнисini aytib bera olmayman. O'rtog'im telefon qilib, mashinaqa deb aytyapti. Dastlabki tergov jarayonida aniqlanishicha, jinoiy guruh a'zolari xonadonga pullarni olib kelgan Fozil ismli fuqaroni bir necha kun mobaynida kuzatishgan. Shuni ko'rib qolib, orqasidan borsa, shu xonadonga kirib ketdi. Kirib ketdi, 1-2 kun poyladi o'sha xonani eshigini kirib chiqib, pul tashib, pul kirib olib kirib yuribdi. O'zi maqsad ko'chada olib qo'yish edi. Jabrlanuvchiga yetkazilgan moddiy zarar to'liq ravishda qoplanish choralari ko'rilgan. Hozirda jinoyat ishi yuzasidan dastlab tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Baraka topsin. Shunchalik qilishganiga ming rahmat. Necha kundan uxlashmayapti, ko'rib turibman. Menga bosh deydi, topiladi. Faqat vaqt deydi. Bir ishonib, bir ishonmay yana qildim. Topishdi, baraka topsin. Qanaqa rahmat aytishni bilmayapman. Har birligiga bittadan borib rahmat aytmoqchiman. Hammalarga birdan bir qilib rahmat aytmoqchiman, baraka topsin. Umrlik uzoq bo'lsin, yaxshi niyatlarga yetib yursin, bunday holatlar bo'lmasin, ishligi kamaysin.